Bugün har bir fuqaro zimmasidagi mas'uliyatni teran his etib, karantin sharoitida joriy qilingan tartib-tamoyillarga qat'iy rioya qilishi shart va lozimdir. Belgilangan normalardan chetlashishga na huquqiy, na ma'naviy jihatdan hech kimning haqqi yo'q. Afsuski, bugungi murakkab va tahlikali xalqimiz uchun o'ziga xos sinov bo'layotgan kunlarda ham karantin qoidalarini mensimasdan buzayotganlar, jamoat joylarida niqobsiz yurganlar, boz ustiga bu qoidalardan chetga chiqqanlarga qonuniy munosabatda bo'layotgan huquq tartibot, jumladan ichki ishlar idoralari xodimlariga qarshilik ko'rsatib, qo'pol qilib aytganda surbetlarcha huquq buzarlik va ijtimoiy xavfli qilmish sodir etayotgan fuqarolar ham uchrab turibdi. Пожалуйста, брат. Eslatib o'tamiz. Mazkur qoidalarni buzgan shaxslarga nisbatan ma'muriy, hattoki jinoiy javobgarlik ham ko'zda tutilgan. Xususan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 54-moddasiga asosan, epidemiya qoidalarini buzganlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravarigacha miqdorda jarimaga tortilishi mumkin. Shuningdek, haqorat qilish, mayda bezorlik va ichki ishlar organlari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik kabi huquqbuzarlik sodir etganlik uchun ham ma'muriy javobgarlik mavjud. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219 va 257 prim 1 moddalarida hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish va sanitariyaga oid qonun hujjatlarini yoki epidemiyaga qarshi kurashish qoidalarini buzganligi uchun jinoiy javobgarlik belgilangan bo'lib, mazkur jinoyatlarni sodir etgan fuqarolarga 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etishga qadar jazo chorasi qo'llaniladi. Qadrli yurtdoshlar, shunday mas'uliyatli kunlarda bir-birimiz va o'zimizni vaqtimiz hamda umrimizni asraylik. Insoniylik qiyofamizni yo'qotib, qadr-qimmatimizni yerga urmaylik. Qonun qoidalariga rioya etib, kelajagimizni asraylik.